Assalomu aleykum, bizni kuzatib borayotgan ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugungi ijtimoiy darsimizning 3-chi qismiga xush kelibsizlar. Bugun yana sizlar bilan batafsil teglar bilan tanishib chiqamiz. Hozirda video darslarimizni YouTube kanalimiz va Telegram kanallarimizga joylashtirib boryapmiz. Bemalol ko'rib o'rganishingiz mumkin. YouTube kanalimiz mana Suhrob Web Developer, obuna bo'lishni unutmang va Telegram kanalimizda videolarni o'zini sifatida tashlab boryapmiz. Xo'p, bugungi o'rganadigan teglarimiz haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. Bugun dasrlarimizga.com sayti bilan birgalikda ishlaymiz. Chunki bu sayt juda ham qulay, ya'ni HTML va CSS va boshqa programmalarni, ya'ni dasturlash tillari hammasini o'rganishga juda ham qulay sayt hisoblanadi. Ingliz tilini bilsangiz, bemalol o'zingiz o'rganib olsangiz ham bo'laveradi. Bundan tashqari yana boshqa saytlar ham bor, ularni ham yana hali post qilib tashlayman. O'shanda qaysi qulay bo'lsa, o'shanga qarab o'rganasiz. Bugun demak Visual Studioda kod yozishni boshlaymiz. Pap yaratib olingan, endi shundan bitta fayl yaratamiz. Faylni nomini aytaylik index.html. Oxirida nuqta html bo'ladi har doim executionsida. Bo'lmasa ishlamaydi. Endi Visual Studioni juda ham qulay taraflarini siz bilan o'rganib chiqqandik, ya'ni live server haqida to'xtaldik va teglarni qulay yozish tartiblari va boshqa qismlar bilan tanishdik. Buni kattalashtirsangiz bo'ladi, mana control plus bilan control minus kichiklashtiradi. O'zingizga qulay tarzda yozsangiz bo'ladi va buni surib qo'ysangiz bo'ladi. Va shu yerdan davom etamiz yozishni. Bizda dastlabki teglar, ya'ni o'sha tanishgandik doctype, html va html tegi, head tegi, body teglarini yozgandik, dastlabki teglar ular va har biriga izoh berib ketgandik. Endi o'sha teglarni tez va qulay yozishimiz uchun biz shift tugmasini bosib, bu yerda undo belgisini bossak, enter tugmasini bossak, bizga mana to'liq chiqarib beradi dastlabki kodlarni. Mana. Xo'p. Endi shundan yozaveramiz. Yana bir takrorlab olamiz siz bilan. Doctype, HTML, HTML teglar va boshqa teglarni yana batafsil tanishib chiqamiz. Bu tegimizga o'tadigan bo'lsak, bu veb-saytimizda mana dastlabki teglar bilan tanishib chiqqan. Xo'p, HTML demak, Hypertext Markup Language. Dastlab o'sha title-lari va head, ya'ni body qismlari bilan o'rganib chiqdik. Bugungi o'rganadigan teglarimiz birinchi o'rinda aytaylik, mana title qismida, ya'ni bu sahifamizning title-ida website yozamiz. Endi buni Open Live Server'da ochamiz. Buni oldin ko'rib chiqqandik. Bu Live Server bizga to'g'ridan-to'g'ri ochib beradi. Ya'ni o'sha papkamiz ichiga kirib, indeksni ustiga bosib, brauzerda ochish shart emas. Kodni o'zida ochib kelsak bo'ladi. Demak, biz oldingi dars P paragraf bilan tanishgandik. Lorem bilan tanishgandik. Lorem 30 siz xohlagancha siz qoldirishingiz mumkin. Enter tugmasini bossangiz to'ldirib beradi. Olsangiz bo'lmasangiz tartibga qo'yib beradi. Bu dastlabki tushunadigan, ya'ni tushunchalarimiz hisoblanadi. Bu yerda element bilan attributlarni farqini ko'rgandik oldingi dars. Element u nomi, u attribut esa element ichida keladi, ya'ni tagning ichida keladigan qism hisoblanadi. HTML editorlarini oldingi dars ko'rgandik. Basic qismlari, dastlabki qismlar. Headinglarni ko'ramiz bugun. Bugungi darsimizda birinchi o'rinda headinglar. Heading nima? Heading bu sarlavha. Ya'ni o'sha so'zni shriftlarini o'zgartirib beradi. Har xil turda 6 ta turi mavjud. Ularni yana oz. Keling, shuni yozib chiqamiz. Demak, bu P'ni yozdik. Mana bir bizni my website sahifamizda bitta yangilasak. Xo'p. Buni saqlanib qo'yishimiz kerak. Ctrl C'da. Mana veb-saytimizga chiqadigan holat.
qismlarim chiqib o'tiribdi. Endi birinchi heading qismlarini o'rganamiz. Ya'ni bitta paragraf bo'lsa, heading. Headings. birinchi headinglardan boshlaymiz. Birinchisi H1. H1 tagi. Ya'ni bu heading 1, ya'ni shriftning eng kattasi hisoblanadi. Heading 1. Endi buni so'zini copy paste qilamiz. Paste qilsak, alayga H2 tagini olsak. Heading 1 bo'lyapti. Endi buni paragraflarda qulay kiyganda batafsil ko'rib chiqsa bo'ladi. Demak, headinglar bilan tanish chiqdik. Keyingi o'rganadigan tilimiz paragraflarni ko'rdik. Qayerda kelishlari hammasi bilan tanishdik. Xo'p, bizda yana bitta tek qolibdi, shuni ham aytdik. Masalan, hozir larimda xo'p, mana shu so'zimizda aytaylik, biz buni bir qator pastga tushirmoqchimiz. Bir qator pastga tushirish uchun break tegidan foydalanamiz. Aytaylik, mana shu yerdan pastga tushsin bu break deb. Ya'ni bu o'zini o'zi yopuvchi, ya'ni to'xtatib hisoblanadi bu break. Break. Bo'ldi. Endi saqlaymiz. Saqlaymizki, mana bir qator pastga tushdi. Va yana P'dan boshlayan paragraflarimiz ko'p o'rganadigan. Qani buni yana batafsil tanishib ko'ramiz. Sayt orqali. Endi linklar haqida to'xtalamiz. Linklarni o'zi asosiy qismlari, elementlari ko'radigan bo'lsak. Demak, H1, P paragraflar linklaridan tanishdik. Bundan tashqari body qismlarda maqullash, break bilan tanishdik. Bu break, ya'ni o'zidan keyingi qatorga tushadi. Ya'ni tarjimasi sindirish ma'nosiga keladi. Headinglar. Headinglar bilan tanishdik. Endi headinglarda biz stayllar bilan tanishib chiqamiz birdan. Xo'p, paragraflar bo'ldi. Ma'noviy kelishlari. Endi biz ijtimoiy stillar, ya'ni masalan, rang beramiz. Bu o'zi CSS'da ko'proq bajariladi. Ijtimoiy o'zida ham qilsa bo'ladi. Xo'p. Endi shuni ko'ramiz. Masalan, aytaylik, biz headingimizni biz qizil rangga qilmoqchimiz. Buning uchun biz stil degan attribut kiritamiz. Style, ya'ni style kiritib, buni color deb attribut kiritsak, qiymat beramiz red. Ana endi saqlaymiz, Ctrl S da va brauzerimizga qarasak, mana my website qizil rangda turibdi mana. Qizil rang. Xohlagan ranglarni berishlaringiz mumkin. U ingliz tilida bo'ladi hammasi. Yoki bo'lmasam HTML o'zini o'zining ranglari ham bor. Masalan, color deydigan bo'lsak, mana o'zi anchki white, ecromarine, shunaqa so'zlar o'zini ranglari bo'ladi. Endi qaysi qulay bo'lsa, o'shani berib kelsangiz bo'ladi. Bunisi sal yashilroq bo'ldi. Ochiq yashil bo'ldi. Shunga o'xshash teglar bor, ya'ni bu attributlar hisoblanadi. Keyingi darsimizda yana batafsil ko'rishib ko'ramiz. Hozir darslarimiz 10 minutdan bo'lgani uchun bu yog'ini keyingi darsda davom ettiramiz. Hozircha shular, e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.